Aka, xudo xolasa rekordlarda. Balig'idan haqiqiy. Yerga yaqin. Xo'p, akalar, endi bu 11-chisi bo'lyapti. Aka, ot olaman degan bo'lsa ham mana bor. Bu endi 12-chisi bo'lyapti. Hammaga assalomu alaykum, hurmatli YouTube tomoshabinlar hamda Baraka bozor YouTube kanalining ashaddiy obunachilari. Mana bugun biz Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Choy mahallasiga kelganmiz. Obunachilarimiz bilasizlar, Choy mahallasida Qirg'izston shved buqalarini akalar mashina qilib o'tin sotishyapti. Shu darslarga ma'lumotini beramiz. Bugun 4-iyun hafta kuniga seshanba. Shukrlar, hurmatli. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Charchamayapsizmi? O'zingiz yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Hurmatli obunachilarimiz, charchamayapsizlarmi? Bardammisizlar? Amalay. Rahmat. Shukrlar, nechta namozimiz bor bugunga? 14 bosh. 14 bosh akalar. Haqiqa yemlashga tayyor Qirg'izston shved buqalarimiz bor. Kurak yuvarlari ham borligi mana. Hali Greenfordlarimizdan ham bor. Aka, aksariyati kuragi borlar. Mashalloh. Paltarashkalar. Qarang. Hozir keldi. Hozir keldi. O'zini charchoq bilan hansilab turibdi. Yangi Novi partiya. Qanday bo'lmasa aka, tashqariga ikkita olib chiqib. Bo'ldi aka. Bitta oldini olib qo'yaylik keyinchalik. Bu aka Qirg'izston qayerdan kelyapti? Aka, aksariyat Norindan, Issiqko'ldan kelyapti. Aka, Bishkek tarafdan kelyapti mollar. Aha. Ye, mashalloh. Bo'ldi aka. Qani, olib chiqaramiz. Qani obunachilarimiz boshladik. Bismillah. Qani, birinchisi. Voh, voh. Akalar mana tuklar, tulab. Ovozcha yemlashga tayyor bo'lib qolgan. Korpuslarni ko'ryapmiz. Bir burchak. Shukrlar bo'lmasa nechta pul bular? Pulni aka, bitta bomba qiling videoni boshlang. Klassni ayting buni birinchi. Hop, hop. Tortilganda. Yana bo'lmasa. Ettinchi qani? 342 kilo keldi aka. 342 kilo. 2 kilo. Charchoq bilan turibdi. Charchoq bilan turibdi. Aha. Aka. Ma'qul, ma'qul. Hech pul narx qo'yaylik mana, molni qarang aka, paxotkalarni qarang. O'ta yaltiroq 4 son degani aka. Aha. Bitta bomba qiling, tort so'ramayman aytayapti. Aka, 13.5 ga baraka yetib boradi. Mashalloh. Akalar 342 kilo, lekin realniki kelgan. Qirg'iziston shved buqasini akalar. Aka, Issiqko'l Bishkekdan kelgan mollar. Yebishlari joyiga. Aka, mol yemasa shunday bo'ladimi, turishini qarang. Bir hafta aka. Qani menga qarating. Mana aka. Akada 13.5 millionlik go'zallar. Mana uni qarang. Aka. Ketdi bo'lsa aka. Ketdi aka. 13.5 millionlik ketdi. Naqdi chunki yaxshi edi. Aka, molni qarang, 342 kilo kelgan narsa aka. Ketaverdi. Bo'ldi aka, qani, yaxshi kirishni ham topib qo'y aka. Bo'ldi aka. Faqatlarni ham ko'ramiz. Musofirda akalarimizga shunaqa novosdan kamida 10 ta boqish nasib bo'lsin. Kamida. Akalar, keyingisi. Aka, jaylari bu. Aha. Nesin, oyoqlarini qarang, oyoqlari emas, stakan aka. Gazdor, ha, haqiqiy sifat aka. Ola qorasida kerak degani, ya pul arzonida. Bo'ylari 1.25 plyusi ham bor. Qo'yasizda, qavatga. Qani, qani. Aka, bu ham yemlashga tayyor ekan-a? Aka, rosa boqiydi aka. Rosa boqiydi. Hech pul deymiz. Pul 13.5 million kami bor aka. Jup bo'libdi-da nima bilan? Aha. Kami bor. Bir kishi olsa aka. Ikkalasi nima? Bir kishi olsa nechta qo'yamiz? Jup. Jaydari va Shohroq bo'ladi. Aka, 26.5 ga yetib boradi ikkalasi. 26 ham. Bo'ldi aka, olib ko'ravering. Bu narsalar so'nga oladigan bo'lsak, bu 3-chi bo'lyapti. Mana shunaqa sanab ketaveramiz. O'ta qo'pol molmi-ka? Shu. Aka, kilosi o'ta vahima mol ekanda. Nechta kilo chiqdi? Tortdingmi? Yo'q, buni tortmadim aka. Omo aka. Xudo xolasa eng kam 70 ta chiqsa kerak mol. Mana shu 70 ta mo'jalab turibdi. 70 ta chiqsa kerak aka. Xo'p, akalar 25 plus minus turibdi bo'ylari. Aka, bo'ldi aka, bo'shligini qarang, mana qarang. Voh, qurkiyapti hozir, arqon tushmagan aka. Dalavoy. Dalavoy, dalavoy aka. Molni qarang, yo'q. Inshaalloh, boqadi akalar, maza qilib boqadi. Olaydigan odam. Aka, buni ham bitta chiroyli qilib beraymin narxini. 14 million 700 ming so'm bergan odamga aka kirib boraveradi uyiga. 14 million 700 ming. Kamacha aka. Aka, xayriga o'tib beraman. Aka, bitta gap aytaylikmi? 14.5 ga kutib olaveradi molni. Molni baquvvatligini qarang. Aka, qorni to'qlab olsa balki 400 kiloga yuborar bu jonivor. Endi og'ini xudodan. Balki 260 kiloga yelar. Ammo kilosi haqiqatdan hurkitadi degan. Mol yo'q, buni qarang. Ustiga bitta qo'l qo'yib bering o'zingiz. Yelkasiga. Endi buni akalar qisqa aytganda danaydi o'ramiz. Danak to'ppa to'g'ri. Bo'ldi, olib turib. Aka. Yerga yaqindan bo'lsa ekanda. Haqiqiy. Ash kirishni olaylik, mana obunachidan. Xo'p, soniga 4-chisi akalar. Jiddiylashibmiz-a? Aha.
Maşallah. Mol qara aka sifatiga bitta ahamiyat berib qo'yamiz da bu janavarda aka. Aka buni donakcha deymiz ya. Danagan emas, donakcha bu. Aka pahotkasini ko'ring janavarni. Arqani u 25 xotirjam. Dumi yoshligida singan shekilli aka. Aha. Aka u dumi qolayda qan narsa yo. Sifatini ko'ring aka bu janavarni. Yuvoshligini qarang, oyoqlarini istaganligini, bunganini ko'ring janavarni. Aka. Xo'p, aka narx qancha ekan buni? Narxi aka, xudo xolasa bo'yi 125 plus. Vestlari ham aka 350 da aniq tepasida. Haligi bilan bir xil do'ring 70 deyapti. Ha, o'shanaqa aka. Ammo sifat boshqachada. Aka, narxidan anaqa qilaylikmi gapini? Buni hadib maqtash foydasi yo'q. Gap narxida 15 million aka, o'tib beraman. Xudo xolasa dastavkasini ham qilib beraman. Yo'q aka, mana sifatchaga. Sherigi bilan bir xil narx bo'lsa, aka 14 yarimdan bo'lsa, 15 qilmaydi. Aka, mol bilgan odamga yer bilan osmonchada farqi. Mayli telefon qiladi, aka aytganim emas, 15 million emas, kami bor. Bo'ladimi? Bo'lganda 29 gacha chiroyli narx bo'lardi. 29 yarim ga ketaveradi ikkalasi. Ha, bo'ldi aka, hop qarang. Sen 250 ming to'g'ri keladi. Ana. Yurishni qarang buni. Chempion bo'qa bo'ladi, obunachilar mana. Qani keyingisi? Chempion deb laqab qo'yaverasizlar. Qani? To'rinchi chiqqan bo'lsa, endi buni 5-5-inchi bo'ladimi? Aka, xudo xolasa rekordlardan. Balig'idan haqiqiy. Yerga yaqin ekan. Haligi o'zim boqdim deb chiqaruvdim-ku. Ha, ha, ha. O'shanaqalaridan aka. O'tta terisi yuqas. Ikkitami? Ikkita aka. Ana qani. Yo'q. Bir maqob, o'tirasan. Aka kuragi bor yo'qini aytib o'tayin. Kuragi aka yorishga kelgan. 1.5 yoshdan o'tib 2 yoshga borgan mollar. Quruqliq yaqinda. Quruq, aha. Buni nechta ko'ramiz endi kilogrammini aka? Aka kilogrammi 400 ozgina minusida chiqsa kerak, tortmadim-da. Ha, ha. Ammo mol o'ta yo'g'on, yelkani qarang. Senga qaragan. Arqani qarang. Ko'radi. Badani ham o'ta bo'shidan aka, aka mollar. Yarigisini ham ko'ring, yelkadorligini qarang. Bu Instagramga chiqaman deyapti aka. Qani? Xudoyobek. Xo'p, bo'ylari aka 25. Buni qancha deymiz sizga? Tanini qarang aka, toza. Aka, bu ham ikkov bir-biridan qolishmaydi kilosi. Xo'p. Yarigining yelkasi bundan baquvvatroqda. Aha, qani? Ay, yaxshi. Bo'lmasa pulni qancha deymiz aka? Pul aka, pulini ham o'ta chiroyli qilaylikmi? Bonus narx aka, 31 million kami bor aka, ikkalasi. 31 million kami bor. Kami bor. Chiqib boray aka. Aka, yammoch go'zal narx. Men o'zi 15 ko'rdim ikkalasi chiqishidan oldin. Yo'q. Ishonavering, yo'q, 15 ko'rdim men. Yo'q aka, mulo molchi. Aka endi dobladi-yu, tortilmagan 400 kilo oshib chiqishi ham mumkin-da janavar. Ha. Bo'ldi aka, ikkalasini bunday qilamiz. 30 million 500 mingga yetib boradi. 30 million 500 ming. 500 ming. Naragin aka, yelkalarini qarang janavarni. Suyagi o'ta buzuq ekan-da. Inshaalloh. Ekoyam aka tozasida. Haqiqatli ot kiprik deydi-yu. Semir. Shunaqasi ekan-da aka, u ham bu ham. Ha, ha. Ot kiprikidan deydi. Ot kiprikidan. Shunaqasi. Bir sotdik-a shunaqadami? 15 ta oldikmi? Bir sotga qolmadi-da. Aha. O'shalardan aka. Bo'ldi, o'ta baquvvat, o'ta zo'rlari ekan-da kelasi ham. Turishini qarang. 30 million 500 mingga obunachilarimiz kirib boradi, xudo xolasa. Telefon qilasizlar. Telefon qilasizlar. Bo'ldi aka, ham kirishini ham olasiz. Ana. Osh. Shunchaki tomosha qilishni o'zi akalar o'ta maroqli. Yashdini. Xo'p, akalar, keyingi buqamiz bu 7-chisi bo'lyapti. 7-chisi. 5-6 Greenfoodlar bo'ldi obunachilar. Aka, bu yosh bu. Xudo xolasa de niyat qiladi 400 kilo 500 kilo novoz qilaman deb. Onasini ko'tida yurgan buzoq 1 yoshdan endi o'tgan aka, bola junni endi tashlayapti mana. Toza shvet bo'ladi endi aka. Bitta tuloqga kirib olsam. O'ta yuvosh, lekin o'ta ser suyagim olaganda bolaydoqan aka. Bitta bo'lsin, zo'r bo'lsin degan odamga. O'zi arqa bilan oldi bir xil novoz. O'shanaqa aka. Xo'p, bo'ylari aka 25 plus ham turibdi. Nechchi nech pul deymiz pulni aka buni? Pulini aka bo'ladiqanini aytib qo'ya qolaymi? Aka 14.5 million so'mga xudo xolasa yetib boradi mo. 14.5. Zo'rini olaman degan odamga aka. Qotillarni 14.5 biz aka. Bu aka jiddiy yemish kerak bu. Aka yem yegan semiz novosdan biling, hamisha sifat mol ali puli qimmatroq yuradi baribir. Bu aka bilgan odamnikida. Bitta mol qilaman deydi aka. 14 so'm qilay aka. Yo'q aka bu 14 millionga o'zingizga tushmagan aka bu. Yo'q, unaqa demayman. 14ga qo'shib berishadi, shukrlar. Bo'ldi, bo'ldi aka. Qani, olib kiravering. Molni qarang. Mazza qilib boqishadi-da buni. Ammo o'tta xotirjam, o'ta qattiq yeydi qon mol ekan-da aka. Meni olsam shunaqa bo'ladi-da, xudo xolasa aka. Qani.
Kelecek obunachilarimiz. Bu 8 ha, 8. Qani? Adashmaylikda 9 bo'lyapti. Obunachilarimiz soniga qarab limon qovurasizlar mana 8-inchi va 9-inchisi bo'lyapti. Aka, menda sifat kerakmi, sifat? Mana sifatlar janavarlar. Bollarni qarang. Qani? Oldi va tashadimi? Ye gap yo'q. Otda aka haqiqiy ot. Janavar turishini qarang. Aka, buni resin so'ramanmi, bo'yni ham so'ramanmi? Pulini aytib ketavering, buni olasiz. Biz ketdik kimga, sotildi bu. Sotildi-da? Sotilib ketdi aka. Aka, narxini ham o'ziga o'xshab chiroyligini beraymi? Qani? 15 million 500 ming so'm kami bor aka. 15 million 500 ming kami bor. Qani, shuni ham ko'raychi, jup qo'ramiz. Qani, Xudoybek, tursin-chi. Mashalloh. Sherigini umganini qarang-ki, o'ta ser suyak, qalin mol aka. Kuragi yorishga kelgan, oyoqlarini qarang bular, stakanlik. Kuragi yorishga kelgan aka, obunachilar bo'sh qolib qolgan. Bunga nech bo'ldi o'ramiz? Aka, ikkalasi 15.5 million so'mdan bir joyda olaman degan odamga kami bor. 31 million bo'lyapti aka, kami bor. Bollarni qarang, lekin o'ta chiroyli bo'ldi bunda. Bu endi Instagram chatlarida banaydigan banag ekan aka, tanlangan. Saralangan variantlar aka. Bollarni qarang, bo'ynini qarang janavarni. Aka, 30 millionga do'radimi? 30 millionga yuragidan 500 ming qo'shadi, mollar kutib oladi aka. Telefon qiladi, uyga boradi. Uyiga yetib boradi, xudo xolasa bugun kirib boradi nasib qilsa. Obunachilarimiz yaxshi navosi, ko'proq gapirib maqtayman. Akalar o'z bilan turibman. Oladi, boqaveradi. Narigini ham ko'ring aka. Qalinligini qarang, mo'ldi. O'ta ser suyak narsa ekanda. Bo'ldi. Endi bunga aka bir oy mehr berish kerak. Ha, ishonasiz. Bir oy. Bo'ldi aka. Olib ko'ring. Bunga mehr shart emas. O'zi mehr o'zi bilan ekan bu. Qani, yurishini ham o'rgatchi. Egasi ham zo'r boqib qo'ygan ekanda. Yashaylar de. Oqda kiyingiz. Vah, vah. Soqib qoldi bu. Bu 10 bo'lyaptimi aka? Aha, 10-inchisi. Haligi sifatni sherigi. Sifatni aka akasi. Ikkovi bitta turgan. Ha, ha. Ikkovi bitta turgan. Xotirjam. Ovozimiz obunachilarimiz. Qonunlari ham chiqib qoldi. Demak, bu yerda xurin ovoz. Kilosi ham 400 kilo sudaman deyapti-da aka. Ha, bu 400 dan o'tsa ham kerak yo'q. Bilin turibdimi? Shunaqa aka. Bu ham 30 yarab ketyapti aka. Oyoqlarini qarang, haqiqiy stakanda. Ha, ha. Janavar. Goldiga nisbatan ha, qarang, yerga yaqin. Xo'p. Bo'lmasa aka. Hech bildingmi pulni? O'ta xotirda. Pul aka 16 million so'm kami bor. 16 million so'm kami bor. Aka, ana ukasiga 15 ham qo'ydingiz. Ketdi kelasi 15 ham. Bo'ldi qarang. O'zi tanigan odam uchun bo'ldi o'ylayman. Janavar. Gapiring aka. 15.5 dan 31 bo'lyapti. Ikkalasi. Ikkalasi. Sifatlar. Sifatlar, donanglar. Buni olma aka. Mana shunaqa kiladi, mana shunaqa formada jaydarisini 15-15.5 ga bermayapti. O'zimizni bozor. Bo'ldi aka, siz bilan mana shunda tortishmaymiz. Bo'ldi. Ana shu sifatda aka qoldi 15.5 da. Molni qarang olma. Hali buzoqchaga turishdi. Aka, buzoq. Tanani. Yomon ketadi aka, buni qarang. Tanani qarang. Janavar. Mana buni qarang. Mana shunaqa novosadan iloji bo'lsa tanlab olavering. Bo'ldi aka. Bo'ldi. Qolmaydi ham-da bu. Bo'ldi aka. Yurishini qarang yana. Haqiqiy novos ekan-da. Mana akalar. Olib chiq Ahmad hoji. Xo'p, akalar, endi bu 11-inchisi bo'lyapti. Aka, ot olaman degan bo'lsa ham mana bor. Bu endi 12-inchisi bo'lyapti. Laqabi o'zi bilan chiqsa aka, ot ekan buni. Qani? A Xudoybek degan Samar ekan, turishini qarang. 30 turib qo'ydi-yu. Xotirjam. Buni sizchi? Qani? O'z mashinani fonga qo'yish kerak ekan. Bu qaysi birinchi dinov oqsanmi? Yo'q, hali yali kelganimiz yo'q, aka, ajoyiblari hali oldinda deydi. Oldin deganda. Akalar xotirjam 30 bo'ylari. Yazni qarang uzunligini. Oyoq qo'lni qarang aka. Haqiqiy aka, anchilar norini issiq ko'ldimoq aka mashinalar. Ana shu yetiga ahamiyat beramiz-da. Yo, unisidan bir qarch ortiq ekan. Shanavering. Oqtarganingiz chiqmaydi shana ovozda. Mana buni ko'ring aka endi. Qani, sifatni ko'ring aka. Shvetni ham haqiqiy tozasida oq quloq oqtim cho'g'idan inlari. Aka, zo'rlanib kelyapti hozir. Xudoga shukr aka. Axtarif haqiqatan Xudo yetkizdiryapti, olib kelyapmiz aka. Mana shu uylangi avgustda, oktyabrda kelgan bo'lsam aka, hozirdagi novoslar aka. To'ppa-to'g'ri. Kam kelyapti. Yo'q edi.
Chempionlar obunachilarimiz. Borgan sari mana obunachilarimizga, klientlarimizga yaxshisini ilinyapti aka. Yo'q, bilinyapti aka. Ularni oldilarini qarang aka. Endi buni ular nuchi bo'lgani bilan yo'g'onligini qarang. Aha. Aka pulinimi? Puli ekoy ham hozir biz 30 deyapmiz, aka 30 dan yuqori. Xo'p, bo'ylari. Bo'ylari. Aka mollarni haqiqiy ekoy 500 kilodan 1 tonna qilaman degan odamga. Aka teri bilan hozir keldi. Qorinlarini ko'ryapsiz. Aka issiq ko'ldim mollari. Hech bildingmi? Rasa yuragidan baqaman. 500 kilodan 1 tonna qilaman degan odamga tavsiya qilamiz. Aka kelasin. Aka shu gapingizga kecha syomkaga bordim. Hunajim boqsinlar. Qo'shingiz kirsam 750 kilo, 800 kilo novo sotdi. Buni oxirida bor-ku, uni ol ko'kot to'ldirib qo'yar ekanda. Shunaqa. Shuni qarang. Buqasimi deyapman-da. Janavarda bular ham shunaqa bo'lib ketadi-da. Molni, molni taniyapman. Mol qotib ketganda aka. Endi syomka qilgani shart bo'lmay qoldi. Mol syomka qilardim. Hech bildingmi aka? Aka pullari 16,5 million so'mdan kami bor aka ikkalasi. 16,5 million so'mdan kami bor. 33 milliondan qancha o'tib berasiz? Aka 500 ming o'tib bersam bo'ladimi? Yarashmaydi aka, novoslarga qarab gapiravering. Aka novoslarga qarab gapirsam 18 dan yuborishim kerakda. Yo'q, bo'lmaydi. Aka bo'ldi gapim, mulona qilsin aka. Bo'ldi, olayda xolam masal qilsin. Aka obunachilarimiz masal qilsin. Men bo'lay, shu musofirdagilarga ilinamiz bularda aka. Ikkalasin. 500 mingdan o'tdim aka ikkalasiga. O'shani 16 dan bo'lami aka? 16 dan bo'ladi. 500 ming so'mdan. Mo'jaradan chiqqanda 16 edi bularda aka. Aka lekin bozorda bermaydi. Xudobek bitta aylantirib qo'ydi. Bunaqalar. Mana shunga bil ketib qoldi mana. Bo'ldi. Aka zo'ri yo'q mollar, ikkov bir-biridan zo'r. Qani, olib ko'ring. Yozdi, qarang. Aka, ya Qirg'iziston buqasi shunaqa uzun bo'lishini endi ko'rdim. Shunaqa. Qarang. Ikkov bir-biridan zo'r, aka. Osh. Bo'ldi, qarang. Bo'ldi, aka. Yashang, ashunaqalardan olib kelavering, aka. Bo'ldi, aka. Biz ham mazza qilib olib qo'yaylik, aka. Joyiga tort. Joyiga tort dedim. Shunda hozir necha kilo, nechinchisi bo'ldi bu? Sanoat ettiga. Ha, 11, 12 bo'ldi. Bo'ldi. Kelar yana jiddiylashdi. Haqiqiy. 13-chi novosimiz. Ya mashalloh. Mana bunaqalar chiqadi. Xudoga ixshob bu. Akalar bo'ylari endi 30 plus ham deuramiz. Keyinchi yaxshilab endi yaqindan tanishaksiz aka bular bilan. Ne? Akalar, bu qonuni qarang bu. Yomon qur ekan ha bu. Ha. Aka mol tortilgan mana shu. Xo'p, qarang. Sizni didingizni eshitaman, keyin aytaman. Endi 400dan o'tadi aka bular. Aka 432 kilo. Aha. Buni boshiyon ozgina qotib qolasiz, hali bo'shab ketibdi-yu. Aladesi. Bollarni qarang aka. Janavar. Buni aka kuragi bor shekilli kelyapti. Kuragi bor aka, ikkita. Qurvonliqqa bemalol xotirjam qarsa. Narini ham bunda ham bor. Narigini qarang turishi. Narini. Arqonimni olib turing-chi. Mashinadan bitta kuragi yon tarafini. Bo'ldi. Aka qurvonliqqa. Inchani qarang. Telefon qilib qo'ysilang. Mabodo shukrlar. Qurvonliqqacha boqib yib turasiz-da, nima qilamizmi? Nima joyi yo'qda ko'pchiydi. Bo'ldi, bo'ldi aka. Niyat qilgan bor, joyi yo'q. Gap so'z yo'q aka. O'sha kuni olib ketadi. Ko'ring aka narigini. Yelkani qarang aka janavar. Inshaalloh. To'xta, to'xta, to'xta. O'zi hash nima qilasiz, guruh bo'lib qoladi-da. Ana buni qarang aka. Ye, gap yo'q. Endi aka pulini gapiring bularni. Ikkalasi ham aka Instagram bop ekan. Chiqaramiz o'yinlarni. Aka, mana shu tortilgan narsini tortmadim. 432 kilo keldi. Aka, nech pul qo'yaylik mana? O'zingizni didingizga qarab qo'yib beray aka, mana shu molga bahoni. Tozza shivet, badanini ko'ring aka, yumshoqligini. O'ta xotirjam novos aka. Bundan oldingi novoslarimiz 16 dan bo'ldi aka. Ha, ko'p emas, 500 ming qo'shib qo'yaylik. Endi rozi bo'lsangiz aka, men endi aka, qarang. 450 kilolik, 430 kilolik novosni yashirmaymiz. Hamma qo'yyapti, 17-18 baho etib qo'yyapti. Ya uni bilamiz aka. Aka, xudo xolasa mana arzon bo'ldi. Nasib qilsa aka bo'lsin, mana shu obunachilarimizga bo'lsin, bo'ldi. Gap so'z yo'q, ikkovini olaman degan odamga ammo oxirgi narxini qo'yaman aka. 16 million 500 ming so'mdan o'sha sizning gapingiz. Dilingiz ketdi aka, 33 millionga yetkazdiraman. Molni tortib yuboradi aka borgandan keyin. 5 ta olib qo'y, shu joyga 5 ta olib qo'ying aka. Bunaqa narx aka. Ko'p joyda yo'q. Mana shu molga aka 16 million 500 ming so'mdan borgandan keyin pul sana berishaveradi. Aka uni molni oldini ko'ring, janavar. Narigini. Bundan ham kuchlidi oldi bo'yini. Bunda yonidan o'yindir. Gazini qarang janavar. Toshkentga desang olib beramiz, a? Xudo xolasa aka, kelishaveramiz. Vodiy bo'ylab bor, qolgan joyga kelishilgan holda. Ha, bo'ldi aka. Unganini qarang aka, molni. Suyagini qarang. Olib ko'ring aka. Bitta Instagramga ham olamiz. Bo'ldi aka. Qarang. Mana uni qarang, novosda aka.
akalar kelib tomosha qilib hali o'rasizlar. Hallo ko'p, vibr ko'p. Bu yurgisi ham kelmayapti. Temizligidan ha biz mana. Xo'p, obunasizlarimiz hammasini chiqarib ko'rsatdik qo'ldan kelgancha. Bittasi ham olib ketmadimi aka? Yo'q aka. Sanov bo'yicha baylandi. 14 ta sanov bo'yicha aka baylandi. Bo'ldi. Bo'lmasa aka quyuq suyuq hisoblagan bo'lsangiz kerak. Mana aka quyuq suyuq. 212 bo'ldi. 500. Bo'lyapman. 212 bilan 500 ni 17 ga bo'lasiz-da. 14 ga. Ha, 14 ga. 15 million 178 ming. 15 tane ekan-da. Aka, ko'p ekan. 100 mingni ussak 1.5 million. 1 million 400 ming bo'ladi. 1 million 400 ming bo'ladi. Aka, bari 80 ming. Bo'ldi, gap yo'q aka. 14 tasini olaman deganiga 15 milliondan baraka yetkizdiraman. Sizga aka yarashaveradi. Mana shunday gaplar gapirsangiz, biz ham xursand bo'lamiz. 200 mingdan bo'lsa ham aka, tashdi 3 million pul o'tyapti mollarga. Bu degani aka hech yo'q 20 kunlik yemini oladi-da. Baraka aka. Bir kishi olayotgan bo'lsa, aka Xorazmgacha yozib ko'raymi? Aka dastavkasini bir kishi olayotgan bo'lsa, O'zbekistonda 13 ta viloyati bo'lsa, hamma yo'g'iga yetkazdiraman aka. Endi hozir shuni so'rashyapti, Xorazmga bormaganini kommentariy yozishdi, shunga aytib qo'yapman. O'sha aytayapman aka, o'zimizni Qoraqalpog'istonga ham yetkazdiramiz. Bo'ldi. Shu 14 tasini olaman desa bo'ldi. Telefon qilib kelishaveradi. Akalar, narxlar o'ta go'zal bo'ldi. 15 million so'mdan quyuq suv, u katta 16.5 million degan ham ketyapti, ba'da 13.5 million degan ham ketyapti. O'rtada ketyapti, nima bo'lsa, yaxshi. Aka, 13.5 dan 2 ta bor. 2 dona bor xolos. Qolgan hammasi shu ko'rdingiz. 14.5 ham chiqarganimiz yo'q og'in. 15, 15.5 bo'lib ketyapti. Mana aka, asosiysi paltarashka, mana mollar haligacha chiqqan mollar aka, oldilarini ko'ring. 15 milliondan aka o'ta qulay tushadi, xolos. Xolos. Kilosiga ham mazza qiladi olgan odam. Aka erinmasam mana slyut mavsumgacha boqsam bo'ladi. Oo, yomon bo'ladi aka. Aka erinmasa shu kungacha mazza qiladi aka. Biz baribir buqa boqsizlar ham qo'yamiz. Bo'ldi aka. Qani obunachilar bilan baraka qilaylik aka. Sizga ham bizga ham Alloh rivojini beraversin. Ishlarimizga baraka topsin.